Ve aleyküm esselam dağım Allah'ım. Kanda avallara selamette oğluma. E, Avazlarını çıktım. Bu Ali Masum diken neden bilen size bir jütlük mü, bir jöldü mü sorabla. E, bir jütlük hikayeliğimiz rast, umum aralıştın, memum aral Ama bir yolda hikayeliğimiz yalan. Çünkü Ona olan ben ömrümde şu beş katım uçuruş baktık, her katımda karşı meydanda. Bu da ben tepsiyle depresliğe. si bilaman to'qson beshinchi yili a shu biz qochib yurgan vaqtlarimizda bejongi i ki men shu chad uyg'ur <laughs> tамаq yegimiz keлib normaлda <laughs> uyg'urlar Uyghur тамак yigimiz kelib bir uyg'ur oshxonasiga keldikshu atrfida oshxonah Benim uçak da işe ağırıyla batı. Aşkana geçirip duruşumuzda, aşkana ilgisi şer etlip getirdi. Talağa, talağa gülüp. Ben talağa çıkıp ne oldu desem, aslında yeni oldu otağın iş mi dedi. Ben köyledim desem, tonumla dedi, yak dedim. Sen elime asımda mı tonumamla özlerine ucudla dedi. Yak tonumaydı ki, elime asımda genç olma desem, ben şu dedi. Yanı bu o desem, almayıp dedi. Kim o almayıp desem,

o ucu canlarımın da hediye kaptım işte eder engel anlattık. Şu anlaşılan göre bu Ali Mansur yokum ütüdü ütü dediğin diğin belirttim de. Ama anda en çembonun başlıklıları ile bunda yoğun, anda yani olan anda şöyle yoğun. yokun. Anda yokallar bilen ütü dağlarını eklemek için yaptık. Şu ne şu aşkandı gördüm Ali Mansur ve alma yaptı ve adın çıkarttık. Bu birinci görüşüm. İkinci görüşümde. 97 yılı, 8. ay atıraptırı, yanımız şu çağladı şu Beycan'da. O mı bu? E, Cennet'in ballarının hacim grupu seyde bir grup oldu. Şu kuliydi. Esasen bu da e, karmayl, karmaylık ballı köpüncüsü. Başka yaldı mı bu? bular shu vatanni mustaqilligini asliga kelibturibmiz qurolliq ish qilamiz deb shu koli лечение qilyotgan bir narsa o'kiniyotgan bollar bu hojim tilpon qilib qoldi bir kuni kelasiizi bi maslahatlasha işte gap so'zyapti deb maqul deb yotia keldim yotia kelsam hajim dediki bi dosimiz chet elga chiqib kiraoladigan moshqai kirgan vaqtisida o'qi o'tmaydigan

ko'rsatmanglar dedim maslahatimiz ana shundoq bo'ldi men chiqib ketdim shu chiqib eshiknin tuidan chiqyotsam alimasim keldidaytq aimasum shundoq sinchilab qarab ketdi mana chunki u alimasmni meni birinchi jiqatimni ko'rish edi meni o'ylashimcha meni birinchi iqatini ko'ryottida man ikkinci jihatimni ko'rdim chunki man uni oshqanda ko'rganman toniyman u meni tonimaydi deb o'ylayman senchilab qaradi men chiqib ketdim chiqib ketgandan keyin biroz soat o'tganda aqcha o'lmay chiqib ketganda deb hajimga telefon qilib haliqi adashtirish shumiyetda desam ha shuyerda dedi men dedim u manda manda odamlar bilan yuradigan odam almayn -al yaqin do'sti bula bu yaxshi bo'lmabdi sizla bilan tunishminmi dedim bu ikkinchi jihatim ko'rish bo'ldi Üçüncü kıtım kürşümüz Otra Asiyadı oldu. Ha, e bir gibi çalı kaptı. Şu 97. ili 13 gün cayda. Ha, o çağız çetelgi çıkıp oğan. Şu çağız da anlayan, anlayan haberlerde aş kolideki hacim grupusunun hemisi tutulup ve tenge kaydırılıp çıkıp poizlarda degen gibi ne anladık. bu men shu chaqda shu bolladan tutilib ketishdan o'sha alima ab qulova deb qaragan ucinchii uchrashiimiz o'tra osiyada bo'ldi o'ta masalasi мaсеasi men o'ta asiyadagi ichki goruhni birlashtirib vaqli boshliq oab pakistonga bordim ғо chaqda shu choq'ning o'zida ikki tarafni birlashtirib hammani pittirib asosan shu choq'diki asos qonunima tuzib biz ichki tarafdan odamlar pokistonda hammani buturdik deb ikki uch kun qoldi endi qaytimizdato'rt odam o'ltirilgan aa chiqirildi xitoy tarafdan bu to'rt bolni o'ltirilish vaqasi shu vaqtdiki birligimizni buzish uchun xitoy tarafdan

ishonmagandan keyin bu to'rt ballniki bu ishi chiqqandan keyin u birlik vada buzildi ya'ni shikiltarib shu to'rt o'lib o'ltirilishini bahani qilib u birlikni buzdi yenab oldi e ashundan keyin qaytib keldim men u to'rt bal o'ldirilgan nima yo'q pokiston di qaytib kelib qozig'istonga keldim buni surishtirish uchun chunki u choqda man ishki tarafdan birilishi boki yo' g'albi deb qaradim man bu buzilib ketgandi ekin bu aniqlash kerak deb qozog'istonga keldim qazog'istonga kelib tunhaqadim ablum tursunga telefon qildim telefon qilib kelin ko'rishaylik deb biryarda ko'rishd ko'rishib ablua tursun tavsili so'dim nim bo'ldi desam mushunaqa kemmakchi eddi shu qarab o'tirsam kemmidi shuni o'ylayman qarabturib o'tirib kemanke

biz şu şu öğünün içinde bir şıkkın dağı olup, bunu yoktu vettir deyip karaymayız. Çokum, ablamı dursun, bunu yok kıldı deyip yapıp ne kıldı. Diyendik ki, onun dağı olsa bunu tekşir iş gerekken, ben şu öğüne, öğünün açıksını bir anla, ben yani bir tekşirip geliydisem, vay bu hava çıkkandaki nakşanın öğünü sakçılı bakıda oyu, kim kez tekşirde tutup kalırsız dedi. Tutup kalsak mı kalamız? Bu yoğun iş bunu tekşemesek bu Bu işki tarif bunda ablamı dursun ben dağda davası, sılım ben dağda davası anla. Kimliğin gibi kişinimiz hem de bu vada. Ben verip tekşerim ben de aşkını alıp verip oyunu tekşeydim. İşki işki ne çip çizsem ses kuburap getirdik öy. Karsam ye adımı kan, tamla adımı kan, şundağı ye adımı kan, hala hem ye kan. Demek şunda sert eliş olabdı da benim Yade, a bechora bolanin kuchi yetmagan o'xshaydi chunki u yerda yetishtirilgan istig'boratchilar ya uning ustiga o'rta osiyoniki rakitlari qaraqchillar mubavaka di kimlar bor uni ko'rib chiqib anaa keyinman abdula tursun telefon qildim mey men ko'rdim ni yolg'on gap qilma

yo'q desem bo'ldi dedi bu ablimi tursunniki bagi kelay desa o'n minuti kelai yaqin uyi hozir bir soat bo'ldi kelmidi bolasu qotillarni to'playotdimshu yerga kirishga xatarlik chiqidi ketaylik deb dedi dedi desam nda silar biz chiktimiz deb meni yolg'iz tashlab qo'yib nmandaehimni bilmasan vada chunki men qozog'istonda yashamayman ya shu ishni tekshirish uchun Yine o bir üyem mi yok, dostum mu yok hiç kim şunu Şunlar o ki mecbur oldum. Ne şu binanınki, elka sahesinden çıkıvas çıkıvasak şu binayı kırdığı yerde. Ağabey balı tuğneydi ki, mana mana, abla mutlursun. a bu Ali Masum'nu tuğnuduk, Rahmetul'nu tuğnuduk. Katlılarının hemmisi var, yoğun bir maşında kirip gitti de. Biz çıktık, o da gitti.

shu buzilganligini tushungandan keyin umidim uzilgandan keyin nim bo'ldi biroz ruhi basim bo'lab kesal tegdi maa anke doktorxonaga boraylik deb bi do'stimizni ya'ni otaxan nurbiyada yashaydigan bi do'stimiz bor аtaxан дe men otaxанды meni dоктрана бар kө' tiaqай деп mеnamбек og'riп keтib bарdi deb doктр doktirxonaga berib shu doktorxonani oldida tushib olsa lam beshima gom qilib bir narsa tagdi bir narsala urib atdi bir qarasam olm qiy qiz vada lim qiizb r bu ali meni tutib mashinaga bаsmoqchida bula zarbiniki kuchini kaamc bula bu, so'rab ketib bordi mashina tarafga oxirsda meni ам қиғыз оң таріме келіп оттады машинның кейінде акеі әли мәсім аырта меің сол тaрfімден kіrі ваты де машhинаға shu kіріb ойғаn shu kіrib жатқан уақәли мм м қы әли масім өзін алып қашыш үшін я тарапке жұмалды мен үстіден жұмалап жұмалаңлап машhинадан түshті мен қашhтiм қаchsam

suqas temidimi ba ikkinchi qatim qaim kein suiqas temidimiai beshinchi qatim qarshiishimiz ma turkiyadagi millat vakili saylimida bo'ldi ammo ammama tonmabdimi aqunda gavdilik yo'g'on semiz u ali alimam yo'q vijiklab ketgan qarib ketgan soqol qo'yib olgan uzun chapon kиyib kirib olgan bir ali tonimabdima qag'az alib hiribdi ekan qo'lig'a

nbuni tushundirib qo'yishimni sababi aol nur'un qarindashlar bu o'tir osiyadaki masalani bilmaydi ekan tushunmaydi ekan yoki muhallib tarafni tushundimid ish qilib tushundimaydi ekan g'ulam javob berdi buni unda bo'lsin ya dardan uni masalan qotil ablumu tursun Ayn, Əli məsum Türkiyədə var, Məmtum nazirat Türkiyədə var. Bu qatillarla heç kimin karyoğu. O qatlıqın əlaqəsi olmayan, o 4 balanı sürüşdükilən, hesabını soraman deyilən, bizləri öldürün deyilən qatillər, yana aşılar. Onların hesabını sürməy davamlıq yana töhmətni bizə atdı. Əməli əhvalmışu. shuning uchun biраз tепсийлиак кеп qilamыn deb жaк sөзlaп ketтim yana boshкisi аllа бoс sосу б deпmn азырча аллаға мат